Innovatsion sohadan uzoqlashmagan holda e'tiboringizni yana bir qiziqarli mavzuga qaratsak. Tuproq klinikasi, DAV Yergeodes kadastr qo'mitasi tarkibidagi tuproqshunoslik va agrokimyo ilmiy tadqiqot instituti olimlari taklif qilayotgan loyiha ana shunday nomlanadi. Tuproq klinikasi o'zi nima? Bunday mobil laboratoriyalarning agrosanoatda qanday afzalliklari bor? Nazokat Shorahimova loyiha va uning ahamiyati haqida so'z yuritadi. Tuproq klinikasi yurtimiz dehqon fermerlar uchun tezkor va qulay mobil laboratoriya. Mazkur laboratoriya xizmatlaridan siz o'z hududingizda foydalanish imkoniyatiga egasiz. Maxsus avtomobilga joylashtirilgan ixcham asbob-uskunalar yordamida ekin vegetatsiyasining turli bosqichlarida tuproqning meliorativ holati, ozuqa moddalari bilan ta'minlanganligi va boshqa agrokimyoviy ko'rsatkichlarni dalaning o'zida aniqlash mumkin. Bevosita o'sha joyning o'zida daladiga tuproqlarga diagnoz qo'yiladi va shu asosda tuproqlarning bugungi holati, ya'ni unda o'sha qanaqa o'simlik uchun oziq elementlar yetishmovchiligini aniqlab va o'z joyida o'sha fermer xo'jaliklari dehqonlarimizga tavsiyalar berishga mo'ljallangan. Shuningdek, loyiha mineral o'g'itlar va sug'orish suvlaridan tejamkor foydalanish orqali qishloq xo'jaligida ishlab chiqarishning yuqori rentabelligi va iqtisodiy samaradorligini oshirishga xizmat qiladi. Turpoqlarda birinchi navbatda yaxshi, maqbul sharoit yaratsakgina qishloq xo'jalik ekinlari rejalashtirilgan hosilni beradi, hamda sifat ta'minlanadi. Ana endi bunda mobil laboratoriyalarning ustunligi shundaki, juda ko'p laboratoriyalarimiz hozirgi kunda shaharlarda joylashgan. Demak, shahardan dalaga borib tuproqni olib, yana olib kelib laboratoriya aniqlab, hammasi ortiqcha sarf-xarajatlar bilan bo'ldi. Bundan tashqari, yana bir muhim narsa shundaki, tuproqdagi jarayonlar uzluksiz kechadi. Ko'p vaqt o'tishi bilan u ko'rsatkichlar o'zgaradi. Ya'ni beradigan tavsiya ham kechikkan bo'ladi. Mobil laboratoriyalar shu narsani dalani o'zida bajarib berib, dehqon uchun, fermer xo'jaligi klasterlari uchun kerakli tavsiyalarni berishi mumkin. Tuproq klinikasi xizmatidan issiqxonalarda ham foydalanish mumkin. Hozirda unga fermer xo'jaliklari klaster va tomorqa yer egalari tomonidan katta qiziqish bildirilmoqda. Mazkur loyiha barcha hududlarga tatbiq etilishi ko'zda tutilgan.